Kiraver, Zuhra. Aka, o'rtog'im keldi, tanishing, ismi Zuhra. Ha, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Yur, o'rtoq, kiraver. Tavba qildim, tanishmadimmi? Что-то не то deydi. Aka, обед tayyor bo'ldi, kiring, ovqatlanib olasiz. Man ham shirin narsalar pishirib qo'yganman. Yuring, yeb olasiz. Yo'q, bemalol o'zinglar ovqatlanaveringlar. Boya обед qilgandim man, rahmat. Yoqimli ishtaha. Что-то g'alatiroqlar ekan. Pochta o'rtoq maza qilib o'tirdikda. Ha, to'xtab tur, akam sani o'zlarini mashinalarida kuzatib yuboradilar. Yo'q, mayli, o'zim ketaveraman. Mayli, yuring, Yandex chaqirib beraman sizga, bo'ptimi? Что-то вообще g'alatilar bugun borib. Ha, meni ko'nglim senda. Aka, Ha. men bugun g'alati bo'lib qoldingiz. Har doim o'rtoqlarim kelganda o'lardingiz, yaxshi ko'rib qolardingiz-u. Man davni ko'rganman уже. Ha? Gaplashib ko'rganman deyman. Iflos ekansiz. Odam emas ekansiz. Qalay? Oluvcha gulli bobom.